O'zbekiston bilasizlarmi, chaqaloqqa bulutlarni, osmonni ko'rsatish mumkin emas. Qo'rqadi-da. Tug'ilib ko'zini yopish kerak. Shunaqa hayotda bizada qo'rqib yuradi, yig'laydi ko'p. Ko'zi yumib bo'lsa boshqa tushlarni ko'radi. Kam yig'laydi, ko'proq yeydi, kattaroq bo'ladi. Quyoshni ham qo'rqmaydi. Kuchugida 40 kun ko'z yumib bo'ladi. Bizga o'zi dunyo ko'rsatyapti buni. Keyin ko'zini ochsa, yaxshi peyzajlarni ko'rsangiz, boshqacha hayot bo'ladi bolalarda. Boshqacha o'sadi.